200 000 табасың. Kuniga necha kvadrat qilyapsiz? Bir odam, a? Ellikqal'a tumani Aqchako'l Ufida joylashgan Xudoybergan Ernazarov fermer xo'jaligini raisiman. Umumiy maydonimiz 60 gektar. Shu 60 gektarimizni 31 gektari paxta, 15 gektari g'alla, 5 gektari poliz. Shu bu yilgi rejamizni 42-45 sentnerdan olyapmiz hozir birinchi terimda. Xudo xolasa yana ikkinchi terimda 55 sentner, 60 sentner rejamiz bor. Topshirish rejamiz bor paxtani. Bu darajaga yetishi shu biogomus berdik, sachdik yana 500 kilodan. Hurmatli prezidentimiz tomonidan subsidiya ajratildi. Shu ajratilgan subsidiyaga biogomus olib, biogomusni natijasi bo'lib turibdi-da bu. Har bir gektarga qanchadan subsidiya ajratildi biogomus? 1 milliondan ajratildi. Biogomus 15 tonna biogomus sochildi. 500 500 kilodan. 15 tonna. 1 milliondan ajratilgan subsidiyaga shu biogomus olib sochdik. Shu biogomusning natijasi bo'lib turibdi-da bu. Davlatimiz rahbariga rahmat, shunchalik e'tibor etib, shu bizani qo'llab-quvvatlab turganiga rahmat. Yillik rejamizni bugungi kunda bajarayapmiz yana 42-45 sentnerdan.